20 yılda Covid paydo bo'lganidan keyin bizni nima bilan qo'rqitish juda qiyin bo'lib qoldi. Biroq ko'p odamlar kataklizmlar va shunga o'xshash voqealarni bizdan yashirinishini va insoniyat bu haqida bilishini xohlamasligini kam odam biladi. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, chunki hozir men sizlarga yaqinda tasvirga olingan eng hayratlanarli va tushunarsiz hodisalarni namoyish etaman. Lekin video boshlanishidan oldin like tugmasini bosib qo'yishlikni unutmang. Agar siz hali ham mashinangizni qorga botganidan jahlingiz chiqsa, unda bunga qarang. Agar mabodo ichkariga kirsangiz ham hech qayerga keta olmaysiz, chunki g'ildiraklar ham muzlab qolgan. Shunga o'xshash holatga duch kelganmisiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu hodisa esa Qozog'istonda yuz bergan. G'ildiraklar shunchaki zarbadan parchalanib ketadi. Buning sababi esa haroratning -50 darajaga keskin pasayishidir. Agar sovuqda qaynoq suvni quyib yuborsangiz, juda chiroyli hodisani ko'rish mumkin. Yakutiyada tabiat odamlarni tashqariga chiqishga ruxsat bermaydi. Ishga kechikishning yaxshi usuli. Agar siz hali ham qordan chiqa olsangiz, unda qor tsunamisi uyingizni qoplasa, nima qilish mumkin? Bu isinish paytida bo'ronli shamol suv havzalari ustidan ko'tarilganda sodir bo'ladi. Ular muz parchalarini to'g'ridan-to'g'ri qirg'oqqa olib boradilarki, u yerda ular haqiqiy tsunamiga aylanadi. Muz quruqlik bo'ylab harakatlanishda davom etadi va asta-sekin uylar tomon sudralib, hatto yo'q qilishi mumkin. Uyda yolg'iz filmidagi Kevin muz tuzoqini yasagani esingizdami? Shunga o'xshash voqea Nyu-Yorkda sodir bo'ldi. Go'yo o'lkan Kevin ularning ustidan suv quygandek. Past haroratlar yanada keskin pasayganidan keyin ular bir kechada muz bilan qoplangan. Bu yerda bolg'a yordam bermaydi, chunki muzning qalinligi 10 santimetrdan oshadi. Mana u penali joy. Bu yerda qancha dengiz ko'pigi borligiga qarang. Balandligi 3 metrga yetadi. Bu ayol hali uzoq vaqt tashqariga chiqa olmaydi. Ba'zi odamlar g'avvos bo'lishga qaror qilishdi. Siz ham shunday qilarmidingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bu ulkan shamol endi ko'pikni emas, balki qum va changni soatiga 180 km tezlikda ko'taradi. Yuqoridan u toshlar bilan o'ralgan kichik shaharchaga o'xshaydi, ammo mahalliy aholi uylariga shoshilishlari kerak. Chunki bir necha daqiqadan keyin bu qum to'lqini ularni butunlay qoplaydi. Bir haydovchi shu qadar jasurki, u qum bo'ronini ichkaridan tasvirga olishga qaror qildi. Uzoqdan qaraganda bu 2 kilometrlik tornadolar harakatsiz ko'rinadi, lekin ko'zingizga ishonmang. Aslida ular 250 km soat tezlikda aylanib, osmonga ko'tariladi. Ushbu videoda esa siz bir vaqtning o'zida 6 ta tornadoni ko'rishingiz mumkin, lekin aslida bu juda kam uchraydigan hodisa. Bu shahar aholisining baxtlari juda balandlik qildi. Tornado binolardan bir necha metr narida yo'lini o'zgartirishga qaror qildi. Agar siz tornado qanchalik kuchli ekanligini bilmasangiz, unda Washington tog'idan tasvirga olingan ushbu videoga qarang. Bunday ob-havoda qaynoq suv bilan nima sodir bo'lishiga qarang. Yozning o'rtasida plyajdagi muz haqida nima deyish mumkin? Turistlar kunning o'rtasida do'l yog'ishini kutmaganligi aniq.
Ammo tabiat bizni hayratda qoldirishdan to'xtamaydi. 1980-yilda St. Helens vulqon otilishi sodir bo'lgan. Bir necha soniya ichida tog'dan balandligi 6 kilometr bo'lgan parcha qor ko'chkisi kabi qulab tushdi. Endi bu tog' mana shunday ko'rinishga ega. Hatto vulqon yonida yashash qanday ekanligini tasavvur qilishni ham xohlamayman. Ammo Indoneziya xalqi 100 dan ortiq bunday vulqonlar bor joyda bunday narsalarni ko'rishga odatlangan. Sinabung otilishi har 2 yilda sodir bo'lib, kulni 5 kilometr balandlikka tashlaydi. Bu quyuq tutun apokalipsis boshlanganiga o'xshaydi. Ammo pushti tutunni esa indoneziyaliklar birinchi marta ko'rishmoqda. Aslida bunday rang quyosh tufayli paydo bo'ldi. Agar biz oddiy vulqonlarni uzoqdan ko'ra olsak va ularni chetlab o'tsak, ammo suv osti vulqonlari unchalik yoqimli emas. Bu qayiqdagi odamlar boshqa yo'lni tanlaganliklari yaxshi bo'ldi. Orol qanday paydo bo'lishini biror marta ko'rganmisiz? Ko'rmaganmisiz? Unda qarang. Qaynayotgan lava suvga tegsa qanday bir zumda qotib qoladi. Bulutlar ham qo'rqitishni yaxshi ko'radilar, lekin bu qum bo'roni emas. Vahimasiz, ular sizga zarar yetkazmaydi. Ushbu hodisadan farqi o'laroq, ikkita yong'in bittaga birlashganda, bu havo tezda qizib ketishi va olov tornadosini hosil qilishi uchun ko'tarilishiga olib keladiki, harorat 800 darajaga yetishi mumkin bo'ladi. Bunday eng katta tornado 1923-yilda Yaponiyada sodir bo'lgan. U 183 metr balandlikda va 200 km soat tezlikda aylangan. Mana sirli hodisalarning yana bir misoli. Minglab qushlar tomonidan yaratilgan bu figuralarga qarang. Ulardan ba'zilari 40 km soat tezlikda bir-biriga uriladi. Bu odamlar kuchli zilzila tufayli binolardan yugurib chiqib, to'g'ri yo'lning o'rtasiga to'xtaydi. Aslida ular to'g'ri ish qilishdi, chunki binolar qulashi va ularning ustiga tushishi mumkin. Siz bu haqida bilarmidingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu ko'p tonnalik osmonopar binolar qanday titrayotganiga qarang. Ammo asfalt bunday zarbalarga dosh bera olmaydi va parchalana boshlaydi. Bu kenglik mashinaning g'ildirakini yutib yuborish uchun yetarli. Afrikadagi yerning ulkan ikkiga bo'linishi mana shunday ko'rinishga ega. Ushbu bo'linishning uzunligi 56 km va kengligi esa bir necha o'nlab metrlarni tashkil qiladi. Mana ichkaridan bo'linish qanday ko'rinishga ega. Do'stlar, agarda videorolikni oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.